Doktor Ayiz Karni. O'kinma. Mas'ul muharrir Mubashir Ahmad. Tarjimonlar Abdulhodiy G'iyos, Farhod Abdulhalim, Oybek Ne'matulloh, Ziyovuddin Abdulqayyum. Ushbu kitob sizga xushchaqchaq va baxtli bo'ling. Yaxshilik tomonini izlang va tinchlaning deydi. Hayotga o'z holicha boqishni, mamnun, quvnoq va shod yashashni o'rgatadi. Yo'nalishlar, odamlar, zamon va makonlar bilan muomala qilishda fitratga zid xatolarni tuzatadi. Bismillahirrohmanirrohim. Muqaddima. Allohga hamd bo'lsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u zotning oilalari va sahobalariga duoi salomlar bo'lsin. Ushbu o'kinma kitobini o'qib, uni sog'lom mantiq va aql muhokamasiga topshiring. Shunda mazmunni bexato anglaysiz. Tasavvur va his qilmasdan burun biror narsa haqida xulosa chiqarish adolatsizlikdir. O'rganmasdan, fikr yuritmasdan, davoni eshitmasdan va hujjatni ko'rmasdan fatvo chiqarish ilm ma'rifatga tersdir. Ushbu kitob siqilganlar, g'am tashvish chekayotganlar, musibat zadalar, istirob sababli uyqusizlik azobiga yo'liqqanlar uchun yozilgan. Aslida bunday vaziyatlar deyarli hammaning boshida bor. Kitobda namunalar, baytlar, qahramonlar, ibratlar, foydalar, hikoyalar va qissalar keltirilgan. Ularda g'amgin yuraklar, charchagan kimsalar va o'ksik nafslar uchun davolar ko'rsatilgan. Ushbu kitob sizga xushchaqchaq va baxtli bo'ling. Yaxshilik tomonini izlang va tinchlaning deydi. Hayotga o'z holicha boqishni, mamnun, quvnoq va shod yashashni o'rgatadi. Yo'nalishlar, odamlar, zamon va makonlar bilan muomala qilishda fitratga zid xatolarni tuzatadi. U sizni hukmlardan yuz o'girishdan, odamlar bilan xusumatlashishdan va dalil isbotlarni qabul qilmaslikdan qattiq qaytaradi. Hatto yonginangizda turib, ruhingiz bilan bir bo'lib, kelajagingiz yaxshi bo'lishi uchun xotirjamlikka, bilganlaringizga ishonishga, iqtidoringizdan foydalanishga, hayotda yo'qotganlaringiz, umr g'am-g'ussalari va mashaqqatlarni unutishga chaqiradi. Bunda durlar qadamim shaksiz, quyoshsiz ham socha olur nur. Ikki ko'zga sehrsiz, bezaksiz, peshonasi qilichdan o'tkir. Yarqiraydi oysiz ham shuur. Ofarinlar kiprik bo'yinga, qora ko'zga baxtdan so'z ochur va tajalli etgan ko'nglimga. Ey Alloh! Osmonlar va yerdagi barcha jonzot hojatlarini undan so'rar. Har kuni u tinimsiz faoliyatdadir. Agar dengiz qutursa, bo'ronlar avjiga chiqsa, kemadagi kishilar "Ey Alloh!" derlar. Agar sahrodagi kishi adashib qolsa, karvon yo'lini yo'qotsa, tuyadagilar yo'lda sarosimaga tushsa, "Ey Alloh!" derlar. Agar baxtsizlik ro'y berib, falokat sodir bo'lsa, musibatga duchor bo'lgan bechoralar "Ey Alloh!" derlar. Agar talabgorlar qarshisida eshiklar yopilsa, tilanchilar yuzlariga parda to'silib, unut bo'lib ketsalar, "Ey Alloh!" derlar. Agar xilalar ish bermasa, yo'llar toraygan bo'lsa, orzular tugab qolsa, arqonlar uzilib ketsa, "Ey Alloh!" derlar. Agar shu keng yer siz uchun torayib ketsa, nafsingiz mashaqqatlarni ko'tara olmay qolsa, siz ham "Ey Alloh!" deng. Zamon g'ajib so'ngaklarimni zamin yuzin qoplasa g'ubor, munojotim bo'lding dilimda, munojotga aylandim xushhol. Subhidamda nomingni aytib, istar bo'lsam seni telbavor, yana tongga kelurman qaytib, tabassumga aylanar izhor.
Yaxshi so'zlar, samimiy duolar, yurakdan chiqqan nidolar, aybsiz ko'z yoshlar, g'amli zorlanishlar unga ko'tariladi. Sahar vaqti ochilgan kaftlar, hojat payti ko'tarilgan qo'llar, zulm ko'rgach yig'lagan ko'zlar, musibat chog'i so'ragan qalblar unga intilur. Tillar uning nomi ila kuylaydi, so'zlaydi, yordam so'raydi, nido qiladi. Qalblar uning nomi ila xotirjam bo'ladi. Ko'ngillar taskin topadi. Hislar sokin bo'ladi. Asablar tinchlanadi. Es-hush o'ziga keladi. Ishonch qaror topadi. Alloh bandalariga mehribondir. Alloh ismlarining eng go'zali, harflarning eng chiroylisi, so'zlarning eng to'g'risi, kalimalarning eng bebahosidir. Unga teng biror zotni bilurmisiz? Alloh behojatlik, boqiylik, quvvat, nusrat, azizlik, qudrat, hikmat demakdir. Bugun podshohlik kimnikidir? Vohid, yagona va qahhor, g'olib Allohnikidir. Alloh lutf, inoyat, yordam, madad, muhabbat, ihson demakdir. Sizlarda qaysi bir ne'mat bor bo'lsa, albatta u Allohdandir. Alloh jalolat, azamat, haybat va kuch qudrat egasidir. Sahar chog'i to'kilaman sajjodaga. Bir pok harfing ilinjida titrar qalam. Oqib kirar zikrlaring dil xonaga, orazingdan nur emmoqqa mahtal men ham. Ayo Robbim, qudratingga yo'qdir taraf. Yo'q tirik jon ostonangga cho'kmagan tiz. Bir bor rahmat nigohila boqsang qarab, ming yil qurib yotsa, tirik yana ildiz. Ey Alloh, istirob vaqtida tasalli ber. G'amning mukofoti qilib surur yubor. Xavf payti omonlik yetkaz. Ey Alloh, qalb otashini ishonch muzi bilan sovut. Ko'ngil chug'ini iymon suvi bilan o'chir. Ey Rabbim, bedor ko'zlarga uyqu, istirobli qalblarga sukunat ber. Ularga madad ber. Ey Rabbim, sarosimaga tushganlarni nuring tomonga, yo'ldan adashganlarni yo'ling tomonga, hidoyatdan toyganlarni hidoyatingga boshla. Ey Alloh, vasvasalarni chin tong nuri bilan ketkaz. Qalb xatolarini haqiqat qo'shini ila mag'lub et. Shayton hiylalarini farishtalaring jamoasi yordamida qaytar. Ey Alloh, bizdan o'kinch va tashvishni, nafslarimizdan istirobni ketkaz. Xavfdan panoh so'rasak, faqat sendan so'raymiz. Faqat senga suyanamiz. Sengagina tavakkal qilib, yordamni faqat o'zingdan tilaymiz. Sen bizning do'stimizsan. Baxtli bo'ling. Iymon va solih amal pok hayotingiz siridir. Bu ikkovini qo'lga kiritish uchun harakat qiling. Ilm va ma'rifat talabida bo'lib, kitob o'qishga odatlaning. Chunki mutolaa g'amni ketkazadi. Doimo tavbada bo'ling va gunohlardan butunlay chetlaning. Chunki gunoh hayotingizni zaharlaydi. Odamlarga har qanday yaxshilikni ravo ko'ring. Shunda qalbingiz shod yuradi. Shijoatli bo'ling. Jur'atsiz va qo'rqoq bo'lmang. Shijoat qalbga rohat baxsh etadi.
Qalbingizni hasad, gina, adabsizlik, g'irromlik va barcha xastaliklardan poklang. Boshqalarga qarash, ularning ishlarini gapirish, quloq solish, odamlarga aralashish, yeyish va ichishning ko'pini tark eting. Samarali ishlar bilan band bo'ling. Shunda g'am-xafalikni unutasiz. Shu bugun bilan yashang. O'tib ketgan yoki endi keladigan damlaringizni unuting. Ko'rinish, topish, salomatlik va shu kabilarda o'zingizdan pastlarga qarang. Ehtimollarning eng yomonini chamalab ko'ring. Keyin u sodir bo'lganida ham voqelikka qarab o'zingizni tuting. Zehningizdagi qo'rqinchli xayollar va yomon fikrlarga yon bermang. G'azablanmang. Sabr eting. G'azabingizni ichingizga yuting. Halim va oliy janob bo'ling. Chunki umr juda qisqadir. Ne'matlar ketishidan, musibat balo kelishidan xavfsiramang. Balki har qanday holatda Allohga tavakkal qiling. Muammolarga o'z holicha qarang. Hodisalarni kattalashtirib yubormang. Fitna qilish, til biriktirish va birovga muammo yetishini kutib turishdan xalos bo'ling. Hayotingizni soddalashtiring. Dabdabali yashashdan voz keching. Ortiqcha narsalar bilan yashash ortiqcha tashvishlarga sabab bo'ladi. Jismning farog'atda bo'lishi ruh uchun azobdir. Qo'lingizdagi ne'mat bilan boshingizga tushgan muammolarni solishtirib chamalab ko'ring. Shunda yo'qotganingizdan ko'ra topganingiz ko'proq ekanini bilasiz. Siz haqingizda aytilgan yomon so'zlar hech qachon sizga zarar bermaydi, balki o'sha so'zni aytgan kishiga ziyon yetadi. Siz ularni o'ylab ham o'tirmang. Fikrlaringizni to'g'rilab oling. O'zingizga yetgan ne'mat, muvaffaqiyat va fazilat ustida fikr yuriting. Biror kishidan rahmat kutib o'tirmang. Hech kimning ustida bunday haqqingiz yo'q. Balki yaxshilikni Alloh rizoligi uchungina qiling. Foydali reja tuzing. G'am tashvishingizni unutish uchun tuzgan rejangiz bilan mashg'ul bo'lib fikr yuriting. Muammolaringizni yeching. Rejangiz yo'lidagi to'siqlarni shu zahoti yo'qoting. Bugungi ishingizni ertaga qoldirmang. O'zingizni munosib, foydali mashg'ulotlarga bag'ishlang. Rohat oladigan ishlarni qiling. Alloh sizga bergan ne'matlar ustida fikr yuriting. Ular haqida gapirib, o'ziga shukr ayting. U sizga ato qilgan salomatlik, mol-dunyo, oila va ishga qanoat qiling. Yaqin va uzoq kishilaringizning yaxshiliklarini ko'ring. Ayblardan ko'z yuming. Muomala qiling. Birovlarning xatosi, mishmishlar, adashishlar va odamlar haqidagi xabarlarga e'tibor beravermang. Piyoda yurishga, sportga va sog'ligingizga ahamiyat bering. Chunki sog' tanda aql sog'lom bo'ladi. Allohdan kechirishini, ofiyat, yaxshi holat va tan sog'liq berishini doim duo qilib so'rang. Fikr yuriting va shukr qiling. Alloh sizga bergan ne'matlarni eslang. O'sha ne'matlar ustingizdan ham, oyog'ingiz ostidan ham sizni o'rab olgandir. Alloh taolo aytadi: "Agar Allohning ne'matlarini sanasangiz, sanog'iga yeta olmaysizlar." Tana sog'lom, yurt tinch, oziqa va kiyimlar muhayyo, havo va suv. Demak, dunyo sizning qo'lingizda-yu, uni his qilmayapsiz. Ey insonlar, Alloh osmonlar va yerdagi barcha narsalarni sizlarga bo'ysundirib qo'yganini va sizlarga barcha zohiriy va botiniy, moddiy va ma'naviy ne'matlarni komil berganini ko'rmadingizmi? Bas, ey insonlar va jinlar, Rabbingizning qaysi ne'matlarini inkor etasiz? Tilingiz, labingiz, ikki ko'zingiz, qo'lingiz va oyog'ingiz to'kis. Shunday tugal hayotga egasiz-da, uni bilmayapsiz. O'ylab ko'ringchi, kesilgan oyoq bilan yurish
oson ishmi? Og'riq zabtiga olib turganida ko'zingizni yumib uxlay olarmidingiz? Yoki ishtaha tusab turgan ovqatni yeb yoki sovuq suvni icha olarmidingiz? Shunday kishilar bor. Ovqat ularning ko'nglini xira qiladi. Ichgan suvi zahar bo'lib, kasalga mubtalo etadi. Qulog'ingiz haqida fikr yuriting. Siz kar emassiz, eshitasiz. Ko'zingiz haqida o'ylang. Ko'r emassiz. Teringizga boqing. Siz peslik va muhovlikdan najot topgansiz. Aqlingiz to'g'risida tafakkur qiling. Aqlingiz mukammal bo'lgani uchun jinnilik va dovdirlikka chalinmadingiz. Bitta ko'zingizni tog'dek oltinga alishtirasizmi? Yoki quloqingizni bemisil kumush evaziga sotishni eb ko'rarmidingiz? Tilingizning soqov bo'lishi evaziga qimmatbaho qasrni sotib olishni xohlaysizmi? Qo'lingiz kesilishi evaziga gavhar va yoqutlar berilishini istaysizmi? Siz o'zi aslida eng afzal ne'matlar ichidasiz. Lekin o'zingiz bilmaysiz. G'am-g'ussa, mahzunlik va tushkunlikda yashaysiz. Oldingizda issiq noningiz, sovuq suvingiz, tinch uyqungiz, benihoya ofiyat tursa-da, yo'qotgan arzimas narsalaringizni o'ylaysiz. Boriga shukr qilmaysiz. Moliyaviy zarardan bezovta bo'lasiz. Aslida ixtiyoringizda saodat kaliti, hisobsiz yaxshilik, iqtidor, ne'mat va boshqa ezgu narsalar bor. O'zlaringizda ham axir ularni ko'rmaysizlarmi? Shular haqida va o'zingiz, ahli ayolingiz, uyingiz, ishingiz, salomatligingiz, do'stlaringiz va atrofingizdagi dunyo haqida fikr yuriting. Ular Allohning ne'matini biladilar. So'ngra uni inkor etadilar.